Assalomu alaykum bozor olami kanali hurmatli obunachilari, bizni kuzatib borayotgan aka-ukalar va YouTube ishqibozlari. Mana bugun haftaning payshanba kuni 19-dekabr. Bugun biz Farg'ona viloyati Bog'dod tumanidagi mol va qo'y bozoriga keldik. Xudo xolasa har doimgidek qo'ldan kelgancha video olishga harakat qilamiz. Agarda videolarimiz yoqsa, video davomida like, yoqmasa dislike bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Agar kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa, albatta obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Qani bizdan yiroqlashmang, biz boshladik. Hurmatli obunachilar, mana video syomkamizni boshladik. Mana sigir, ena bola sigirimiz. Birinchi tug'ishi bolasi xunajin ekan. 6 million 500 mingga olindi. 5-6 litr suti bor ekan. Bolasi 1 oylik bo'libdi. 6 million 500 ming so'm o'zimiz jaydari mesni sigirlardan. Birinchi tug'ish ekan. Mana do'sta yana bitta molimiz olindi. Ikkinchi tug'ishi bolasi novosi ekan. 10 kunlik bo'libdi. 5 litr suti bor ekan. 6 million 700 ming so'mga olishibdi sigirimizni. Kichikroq sigirimiz ekan, 5-6 litr suti bor ekan. 6 million 700 ming so'm. Do'stlar, mana yana bitta sigirimiz sotildi. Ikkinchi bolasiga, uchinchisiga qonida bo'g'oz ekan, 3 oylik. 7-8 litr suti bor ekan hozir shu holatiga. Yangi tuqqanda 10 litrgacha berar ekan, xudo xolasa. O'zimizni jaydari mesni sigirlardan 8 million 650 ming so'mga sotildi. Bolasi novvosi ekan, mana 5 oylik novvosi ekan. 8 million 650 ming so'm. Bo'yini mana odamni oldidan turishidan ko'rsatgan bo'ladi, o'rta holatdagi sigir. Uchinchisiga qornida bo'g'oz ekan bolasi novvosi. Qizil ola ekan bolasi. Mana bitta sigirimiz olindi, 3-chi tug'ishi bolasi xunajin ekan, 1 haftalik bo'libdi. 5-6 litr suti bor ekan. 7 million bo'ldi, to'ppa-to'g'ri 7 millionga olindi. Bolasi xunajincha 3-chi tug'ish 5-6 ta suti bor ekan. 7 million. Bolasi ana o'sha chekida turdi. Hurmatli obunachilar, mana sigirimiz sotildi. Ikkinchi tug'ishiga bolasi xunajincha ekan, 8 litr suti bor ekan. 8 millionga sotildi. Buyoqdan aka, mana o'tib turing videoga olib oling. 8 million so'm bo'ldi. Bolasi kulrangi. Xunajincha 8 litr suti bor ekan. Sigirimiz. Hurmatli obunachilar, mana sigirimiz olindi. Ikkinchi tug'ish ekan bolasi. Xunajincha 6 million 750 ming so'm. Kichkinaroq sigir ekan. 6 litr suti bor ekan, 5-6 litr. Bolasi xunajin, ikkinchi tug'ish ekan. 20 kunlik bo'libdi. 6 million 750 ming so'm. Kichkinaroq jaydari sigirdan bu ham. Hurmatli obunachilar, mana novvos ko'chat bozoriga o'tdik. Mana yoshidan o'tgan novvosimiz, shoqi o'sganroq ekan. Olindi 3 million 600 ming so'mga. Arzon olindi mana shu novvosimiz. Bo'yi bastı o'rta holatda. Lekin yoshidan o'tgan ekan. O'zining yoshiga, lekin bo'yi pastroq. 3 million 600 ming. Bunisi mana sariq. 10 oylik ekan, novvosi 3,5 million, 3 million 500 mingga. Qimmat olindi. 3 million 500 ming sarig'i, shoq o'sgani, qorasi 3 million 600 ming so'm.
Mana yana bitta yoshiga yetgan novvasimiz olindi, ko'chatimiz 3 million 925 ming so'm, 75 ming kam 4 millionga olinibdi. O'zimizning mesna novvaslardan bu ham. 3 million 925 ming. Mana 1,5 yashardan o'tgan xonajimiz 3 million 550 ming so'mga olindi. Ola qora chiroyli, ko'chati chiroyli xonajin ekan. 3 million 550 ming so'mga olishdi. Bo'yi bo'lsa yaxshi, yaxshi bo'lajagi, kelajagi yaxshisi kerak ekan. 3 million 550 ming so'm. Mana ikkita bir xil novvoz ko'chatimizni baquvvat yo'g'on novvozlar ekan qizillar. 4 million 500 mingdan 9 millionga berishmayapti degan jupini. Baquvvat yo'g'on novvozlar ekan ikkalasi ham. Qizillar 9 millionga berishmayapti. Do'stlar, mana o'zimiz jaydar mesli novvozlarimizdan mana qora olalarni 4 million 600 mingdan qilishyapti, lekin berishmayapti. Bunisini qizil olasini 4,5 million dedingizmi bularni? Bunisini qizil olalarni. Yoshiga yetgan ay ular. Ay, yoshiga yetib qo'ygan novvozlarimiz ekan. Bormi hali ancha jichcha qo'ysa berasizmi? Ha? Jichcha bor hali. Jichcha bormi? Qizil olasi 4 million 500, naraklarini 4 million 600 mingdan har birini qilishyapti, lekin berishgani yo'q ekan. Jichcha qo'ysa berishar ekan, xudo xolasa. Qizil olasi ham yaxshi yo'g'on ovoz ekan, lekin yoshiga yetib o'tgan ovozlar. Hurmatli obunachilar, mana paroda ovoz hujjatimiz chiqibdi. 6 oylik ovoz ekan, juda yo'g'on, juda chiroyli ekan. 6 million 100 mingga berishmayapti mana. Yaxshi ko'chati chiroyli. Hamma yo'q joyida ekan ovozimiz, uruqqa qo'yilgan ekan paroda mollarni bolalaridan. Mana buzov joygan 6 oylik 6 million 100 mingga berishmayapti. Yo'g'on ovoz bo'ladi, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, mana paroda mollarni bolalaridan kiribdi, mana bir dona xunajin, shu ko'chati juda chiroyli ekan, novvozdan kami yo'q ekan, lekin 3 milliondan 3 million qilishyapti ekan, sherigan bor ekan, ikkalasini 6 million berishmayapti ekan. Bu nima, qabaqa yuryapti bu? 3 millionga berishmayapti. Ko'chatlar chiroyli, paroda mollarni bolalar ekan bu ham. Mana sherigi. 3 milliondan ikkalasini 6 millionga berishmayapti. 6 Mana sheriklar, sherigi. Ikkalasini juda chiroyli mollar ekan, buzovlar ekan. 6-7 oylik buzovlar ekan, xunajin buzovlar. Kamdan kam kiradigan ko'chatlar 6 millionga kelasini berishmayapti. Mana novvoz ko'chat buzovchamizni 5 oylik ekan 3 million 100 ming qilishyapti. Otaxon boqqani olaman deyishyapti, berishmayapti. Million 100 ming 31 4 oy 5 oylik buzov ekan, enasidan ajragan ekan, enasini haddan sochib yuborgan shekilli menimcha. 3 million 100 mingga berishmayapti. Bermayapsizmi aka 31ga? Qancha bormi ancha hali? Yo'q, ancha emas, chimcha bilan bitadi. Bering otamga. Qo'ymay 31 yaxshi. Baraka degan ayni, to'g'risi 23 ming 50 ming so'mga kiramiz biz ham to'g'risi. To'g'ri. Yetib borguncha 50 ming minadi, yetib borguncha. 3 million 100 ming mana otaxon qilishyapti, boqqani berishmayapti. Mana yana bitta ko'chatimiz olindi, novvoz ko'chatcha. 7 oylik 3 million 650 ming so'mga. Ko'chati chiroyli, qonni katta, yo'g'on novvoz ekan. Yaxshi novvozimiz, tez katta bo'ladi. 3 million 650 ming so'mga olishdi.
Novvoz ko'chatchamiz. Mana yoshidan o'tgan novvozimiz olinibdi 5 million 215 ming so'mga. Yoshidan o'tganiga xunajin kallagan boshi novvozimiz. Bo'yi katta yaxshi novvoz ekan, yemlagani olishdi boqqani. 3 million 215 ming so'm. Oq ko'proq ekan. Hurmatli obunachilar, mana qo'y bozoriga o'tdik. Mana birinchi tug'ish qo'yimiz. Bolasi qo'chqarcha ekan, 1 million 600 mingga olishibdi. Yetsemiz yaxshi bolasi, mana chiroyli ekan mana qo'chqarchamiz. 1 million 600 ming so'mga olishibdi mana. Sotib olaverasiz ustiga bersa. Sotishim ham bo'lar ekan, mana ozgina ustiga qo'shsa, sotishim ham bo'lar ekan. 1 million 600 ming yosh birinchi tug'ish qo'yimiz. Hisori chalish ekan, toza hisori bas ekan. Bolasi qo'chqar. Hurmatli obunachilar, mana bo'g'oz qo'ylarimiz, hisori qo'ylarimiz fevralga o'tib tug'ar ekan, xudo xolasa. Qanchaga bordingiz, tog'a? 1 million 150 ming so'm qilishdi, berishmayapti. Nechta tish, 2 tishmi, 4 tish? 4ta tish. Fevralga o'tib tug'ar ekan mana hisori qo'yimiz. Ozgina mana ish bitamimi, tog'a, ancha bormi? Bormi hali? 1-200 ming bormi yo? Ha, ozmoz bor. Nargisini qancha qilishdi? Qo'zi ekan bu? Qo'zi birinchisiga bu hozir. Necha oylik bu qo'zi? Buni qancha qilishdi? 11.5. Bermayapsiz uni. 1 million 150 ming. Qo'zi ekan mana, katta qo'zimiz. Bo'yi katta ekan qo'zimiz lekin. Hurmatli obunachilar, mana o'zimizni jaydari mesni qo'ylarimizdan bor ekan, mana sal arig'roq. Hafta 10 kun kafolat. Yebish sog'ligiga hafta 10 kun kafolat. Necha oylik bu qo'zi ularingiz? 15 kunda tug'adi, 15 kun nari berisida. Hammasi ya? Ha, 15 uzab kelsa 20 kun. Yangi yilda o'tmaydi ekanda, yanvarga o'tmaydi tug'ar ekanda. Sheriklar 3tasi tug'di hozir uyda. Qancha qilishdi bu juft? Hammasini qilsin bechalasini. 9.5 dan qilyapti, berganimiz yo'q. 950, 900 mingdan qilishyapti. Berganimiz yo'q, birdan bo'lsa beramiz. Birdan bo'lsa berasiz. Uyda bormi sotiladiganlar? Hisorlardan bormi? Bo'lsa ayting, akalarimiz bor qiziqadigan olishadi. Ayting nomeringizni. 95lik bu qanaqa kompaniya? Jumabay. 95lik kodi bilan necha? 404 78. 404 78 90. Ismingiz? Muhsinjon akamga telefon qilib olsa, mana uyda mana tug'oy degan qo'ylar ham bor ekan. Tuqqanlari ham bormi? Tuqqan yanlari ham bor ekan, hisori qo'ylarimiz ham bor ekan. Egizaklardan yo'qmi mabodo? Yo'q, hozircha yo'q. Egizaklardan bo'lsa ham yaxshi bo'ladi, oiladigan akalarimiz bor edi. Hurmatli obunachilar, kimga kerak bo'lsa telefon qilib olasizlar. Telegramingiz bormi shu nomerda? Ha, Telegramda yo'q ekanlar. Telefon qilib olasizlar. Hurmatli obunachilar, mana sovliq qo'zlarimiz, bahorgi qo'zlarimiz. To'rttalasi qancha qilyapsiz? 2 million 200 mingdan yo'q. 600 dan-da. 2 million 200 ming, 600 mingdan. 600 mingdan berishmayapti ekan. Bir million 400 ming qoladi-yu 600 mingdan. Qancha bermayapsiz o'zi? 24 bo'ladi. To'ralasiz. Hozir 2 million 200 ming qilishyapti ekan-ku. Ya ertalab qilishganmi 24 ertalab? Bermagansiz 24. Hozir 2 million 200 ming. 6 dan qildi-da. Uchalasini 5.5. Uchalasini 6 dan. Uchalasi 6 dan. Buni 5.5. Egizak mana ikkalasi. Egizakmi ular? Enalari bormi uyda? Enasini sotib olganmi? Sotib oldingizmi? Bu 5.5 qildi. 5 million 500 ming chekida sarig'i, nagilarda 600 mingdan ertalab qilishgan ekan, berishmagan ekan. Bahorgi sovliq qo'zlarimiz. Hozir 2 million 200 ming qilishyapti. Olib sotar ekamiz, qilishadi, berishmayapti. Ikkitasi egizak qo'ylar ekan, onalarni sotish o'rgan ekan. Aniq egizakmi bular? Sotmasangiz, sotib olaverasizmi uyda? Nomeringizni ayting. Bormi? Bormi nomeringiz? Dadangizdami?
Sizde yok mu? Numaralar dedelerdeki yaşlı ağacım bu bala. 600.000-550.000 ile bahargi kozlarda o baksa bulacağım bana berra kozlar. Hürmetli abunacılar, bana kısarı katta koyularımız boğaz eken. Yengilgi ötmeyi tuğarken o da gaza 4 iş koyularımız. Çelası satıldı bana 6.500.000 ile çelası satıldı. Bana 3'te 6 iş koyularım boğaz eken hemen. 6.500.000 çölesi cübbüge satıldı. Başta 2.200.000 doğru 2.000.000 3'te mi? He çölesi 6.500.000 satıldı. Koçkarlarımızdan varken baharge 900.000 kemi varken 1.900.000 kemi varken koçkarlarım. Yemiz koyular eken, boğaz eken hemen. Burada bakvat koyular eken. 6.500.000 şu üçüyle sarığı ketti. Hürmetli abunacılar, şunun bile bugünkü video seyirmekimiz 10 nukhası yetti. Eğer videolarımız yokken olsa like, yokmakın olsa dislike basıp o sıkırızı komentariyede kaldırın. Ve kanalımızı rivacını Adna Klasik Facebook, Imo ve Telegram sahifalarda padeli sakılıp kollab kuatılab duruşlarını iltimas kılardık. Bizimle birlikte buluyorlar. Bizi güzel işle devam edin.